hozirdan start olishni boshladi. Bizani yo'nalishimiz internet do'kon. Bizlar mana 4-5 yilda O'zbekistonda nima imkoniyat yaratdik? Birinchi boshda har bir biznes bo'lganda yuridik qoladi. Yosh bo'lsa, qanaqa biznes boshlasa bo'ladi? Ular birinchisi yashash kerak emas. Xuddi shunaqa hozir aholi sonining ko'payishi kuzatyapti.